Yaqinlari kim? Man aka, akasiman. Tez ham teskari bo'lib, o'ng oyog'i bilan kiraverasiz. Qabr bug'lanishi og'ir bo'ldi. Biror narsa bo'lsa, ichkarida bo'lsa, aytarsiz. Bir nega qiyin bo'ladi ko'rishga? Mahkam. Yo'q, kirmayman qabrga. Kirmayman. Kirmayman. Yo'q, aka, to'xtang. To'xtang, aka. Boshlaridan keyin. Boshlaridan keyin. Nega bu yerga qolaman? Qorong'ilikdan qo'rqaman. Aka, aka, man o'zimni tashlab ketmay, iltimos, o'tinaman. Aka, Rozi bo'l, ukam. nimaga rozi Rozi bo'laman? bo'l. Aka, Javobing oson bo'lsin, ukam. O'tinib so'rayman. Mani yolg'iz tashlab ketmang, qo'rqaman, to'xtanglar. To'xtanglar, iltimos. Eshitinglar mani. Qo'rqib ketyapman. Qo'rqib ketyapman, aka, to'xtang. To'xtang. Eshitinglar, odamlar, mani. Eshitasizlarmi, yo'qmi? To'xtang, yo'q. Qorong'ilashib ketyapti, yo'q. Tinchlikmi? Yomon tush ko'rdingmi? Man ham bundan bitta tortib oldim tabletkadan keyin. Вообще zo'r ketadi. Gap yo'q, lekin video zo'r chiqibdi. Sizlarni ham yuraginglar jimirlab ketdimi? O'lgandan keyin tavba qilish foydasi yo'q.